Hozir deganda mana otlar ham olib kelib sotyapmiz. Xo'p, bemalol olib kelib mana ulog'ini tekshirib ko'rishib olaversin. Assalomu alaykum hurmatli Chorvoq House obunachilari. Hozir Instagramda, YouTube'da ko'p karilarni ko'p ko'radigan akalarimizga bitta diqqat bilan eshitinglar. Voy tezligini qarang. Tashab qo'yinglar shu videolarni. Bunaqa ot qidirayotgan akalarimizga. Qarang. Avval choptir. Bitta yurg'izib ko'raylik. Mana. Manzilimiz Toshkent viloyati Chinoz tumanida. Joning bo'lsin, yugurtir. Bular Qirg'izistondan kelgan, xudo xolasa uloqlari 100% bor. Egalari ham shuni tasdiqlab turibdilar. Hozir bularni bitta yurg'izib ko'rsatib beramiz. Akmal aka yoshlarini, bo'yini balandliklarini narx-navosi bilan hozir bitta o'tsa, keyin bo'ldi. Oldida atrofida aylanib. Odil aka bu 2 kun bo'ldi Qirg'izistondan kelganiga. Xudo xolasa mana qirg'iz akalarim jo'natdi. Yaxshi otni bolalardan tushgan otlar. Bittasini yoshi 11 yosh, hozir ko'rsataman. Bittasini yoshi 7 yosh. 7 da ot bo'ldi degan oti mana yugurib kelayotgani bormi? Mana 7 yoshli mana. Mana 7 yoshli mana. Bemalol ulog'ini tekshirib olaversin. Mana garantiyasini bergan bizga. Agar mabodo ulog'ini sinab olaman, choptirib olaman deganlarga mana hech qanaqa aybi yo'q. Ha, joningiz sog' bo'lsin. Mashalloh, mana. Mana shuni qani bitta bosing siz ham. Mana. Mana 170 baland ot. Jonivor. Ot yugurganda maza qilaman-da. Aka bunisi necha yashar? Bu 7 yosh. Bunisi 7 yosh. Ha, bu 7 yosh. Bu chisti qora bayir. Bu 7 yosh ot. Qirg'izistondan kelgan. Qirg'izistondan 2 kun bo'ldi kelganiga. Bemalol million klichkasi buni. Laqabi million. Laqami million. Qirg'izistonlik og'alarim bo'lsa, men Qirg'izistonda tomosha qilyapman. Ulog'ini ko'rganman deb bitta yozib ketinglar kommentariyaga. Laqami million. Millionchilarga million mana. Million konsert beryapti endi mumkin. Mana million laqabi buni. Bemalol tekshirib olsin. Qarang, bo'yini balandligi necha? 1.65 buni bo'yi balandligi. Qarang, yoshi 7 yoshar, bo'yini balandligi 1.65 filusi bor. Hozir Qirg'izistondan kelgan ulog'i bor deyishyapti. Narxini qancha deymiz? Xo'p, hammasi mullajiringda endi, to'g'rimi? Buni millionda 6300 dollar. Xayri bor. Xayri ozgina yo'lida qilib beramiz. Ja ko'p emas. Lekin haqiqiy otmisan ot. O'zi polvon chopib yurgan polvon biladi buni. Men videoda ham ko'rib, mana minib o'tirgan ham polvon misol uchun tushunadi hammasi. Olaman. Bu yil xudo xolasa yana ko'p karilarda o'zim birinchilikni olaman degan Bobur akamga ham tashab qo'ying mana. Akmal polvonga tashab qo'ying. Biza Qibraydan chiqqan polvonlarga tashab qo'ying. O'rtoqlar bu vohaga ketaman deyapti-ku, menimcha. Ko'p karini o'zi asosan muxlisi bilasiz, qaysi viloyat bo'ladi? Vohada endi. Vohada. O'tirgandan otni ilzini qo'zib to'ladi, mana qarang. Erkak yigit endi ot chopadi-da baribir. Bola bo'lib turib ot minmaganmiz. Tuyani minib qo'ydik deydi-yu. Bunisiga navbat. Aka buni nima deymiz endi? Senator buni laqabi, aka. Senator, a? Senator. Buni yoshi 11 yosh. Balandligi necha qo'yamiz? Bu 1.70 dan baland bu. Buni? Ha, oldi ot ikkalasi ham. Beka shahar zo'risiz deydi o'shanga o'xshab. Ha. Otni kengligini ham qarang Odil aka. 11 yosh. 11 yosh. Bo'yini balandligi 1.70. Pilusi bor. Pilusi bor. Yevro urvinliklar bo'lsa olib kelib, xohlasa o'lchab qo'yaylik. Qarang. Otni yelkasini ham qarang Odil aka. Kengligini qarang. Yaxshi narsa aka. Ulog'i bor, hamma taraflama tushadi. Toza Qirg'izistondan 2 kun bo'ldi bular kelganiga. Mana choptir otdi. Aka narxi 6? Yo'q, nima deyapsiz Odil aka? Kelishtirib beraman bunisini. Nechi pul? Buni yoshini hurmatiga 5.5 ming qo'yib beraman Odil aka. 5.5 mi? 5.5 ming. Mabodo uyuri borlarga ayg'irlik yaradimi yaramaydi? Hamma tarafga chopadi ot. Tezligini qarang. Ha, joning sog' bo'lsin. Yer qimirlayapti buni chopganda. O'rtoqlar dupur qarang. Hayotimda birinchi marta mana bunaqa yugurtirib otlarni chiqartib beramiz. Eldoz polvonda o'zi u. 210 bo'lib ketmasa bo'ldi bu yog'i. Yo'q, xudo xolasa. Bir xil urib ber. To'xtating. Joningiz sog' bo'ldi. Narxi 5.5 ming, yoshi 11 yoshda, 1.70 bo'yini balandligi, klichkasi Senator. Senator. Buniki million. Buniki yoshi million. 7 yosh, bo'yini balandligi 1.65. Yevro urvinda o'rtoqlar
Odil aka yana ikkita otimiz bor. Hozir yana ikkitasini chiqazamiz. Nechta o'zi? 4 ta otimiz. 4 boshmi? 4 bosh otimiz bor. Qarang, bularni xudo xolasa olgan odam bitta sizlardan iltimos, olganinglardan keyin bularni ana ulog'ini yanada chiniqtirib tayyorlaylar. Mana qarang, semirtirib qo'ymasangiz bo'ldi. Voy, tezligini qarang. Bu 3-chi otimiz. Laqami nima? Laqamidan kelaylik. Pitnashga buni laqabi. Pitnashga. Bu biroz bo'lgan kelganiga. Bu ko'pkari to'ylarda rasa o'ynatib, ot choptirib, solimlarga solib yurdik. Voy mashalloh. O'tkir polvon aka chopdi buni. Soldatskilik. Yaxshi ot bu. Bo'yini balandligi necha? Bu 1.60 dan baland bu. 65 da. Buni ham bo'yi. Qani, biri 60 plus qo'yramdan, 65 minus Ya bu plus. 65 dan baland. 65 dan balandmi? Bu baland 65 dan. Narxini necha pul qo'yamiz buni? Oldi ot bu. Narxini qancha qo'yamiz? Buni qancha qo'yaylik? Odil aka endi mayli polvonlar ko'rib ot qilib minaman, yaxshi niyatda boqaman degan odamga yengillikda 5000 qo'yib beramiz. 5000. O'rtoqlar biza nima sababdan sotaveramiz? Mana bu esingizda bo'lsa, bundan Brilliant, Chevrolet, Limuzin, Angus, Greenfordlarni tushirgan edik. Sigirlar ham olib sotishdi. Mana shu zagonda 5-may kuni xudo xolasa katta eksklyuziv yangiligimiz bo'ladi. Mana shuning uchun to'ldiramiz. Vibr ko'p bo'ladi, na Vibr. O'shaning uchun otlardan biza kechiryapmiz. Voy. Mamnun. Nima gapam? Bu dahshati bu. Nomi nima buni? Nomi, laqabidan keyin. Depal buning laqabi. Depalmi? Черный pantera. Bu bo'yi 1.58 orqa otda bu. Odil aka 1.58, 1.60 ga emas. Javob, lekin bu ot shunaqa polvon ko'rgan odam o'zi biladi. Yomon tez otda bu. Oldini kelganda Kobra yorib chiqib ketadi-da. Shu takani tagiga borganda teksa bo'ldi Odil aka bunga. Mashalloh. Mana yonni qarang. Qarang, buni yoshi necha yashar? Buni yoshi 6 yosh. Bu juda yildam ot. Muskullarini qarang buni. Chidamayapti-yu. Yakka otni qurolida bu. Aka, yakkani quroli. Liboy solimga sop ko'rsin agar. Ko'pkarilar tugab qoldi-yu hozir. Olor oldiga. Mana. Yomon kobrada bu. Mana qarang. O'zi ichiga sig'may ketyapti. Aka, buni narxini necha pul qo'yamiz? Qorani. Qorani narxinimi? Qorani narxini 6000 qo'yamiz. $6000. Yoshi necha yashar? 6 yosh. 6 yosh. Bo'yini balandligi 1.58. 58. Tekshirib olaversin. Yomon uchadi bu aka. Aka, uloqga sop ko'rib olsa bo'ladimi? Sop ko'rib olsin. Mana shu ikkala otimizni uloqqa sop ko'rib olaversin. $6000. Mana bunisi? Buni 5000 qo'ydim. $5000. Mana bunisi? Buni 6300. 6300. Narigi senator 5500. O'rtoqlar, yutganga Kia 5 qo'yamiz. Ishta bir raqami bilan. Ishta bir uni. Jasur ko'rsa meni ham qo'yadigan. Hajjoningni mana qarang, ha. Endi otni otishqozligiga tashab qo'ysanglar, bu nimaligini bilishadi o'rtoqlar. Ko'p gapirgan bilan to'xtata olmaydi qorani. Anaqasi ham yo'q ekan, aka. Gazi shunaqa o'tkir uni. Aka, shu taka tegsa uchadi-ku bu. $99lik 308 91-81. Yakka qurol bu. Ketdi mana. Otgami? Ha, otgami? Bu ukamizni ham nomeri bor. Ikkinchisini ham qo'yib. Aka, nechi nomeringiz? Ayting. 95lik 839 5191. Aka, kerakli ma'lumotni o'z berasiz. Qarang, o'tirganingiz nima edi raqami? Petnashka. Petnashka. Черный pantera. Million. Anu senator. O'rtoqlar, 4 ta otimizni qo'yib beramiz. 4 ta otda bitta ot olmasangiz uyat deb qanaqa polvon degan nomingiz bor-ey. Mana endi zo'rini chiqarib beramizmi? Bittadan layklarni bosib, patechka qilib, sizlardan iltimos. Alloh xayrli qilsin. Pullari yengil Odil aka otlardi. Pullari hammasi yengil bu. Ana 15 ming, 20 ming, 25 ming dollarlik ot emas.
o'zimizni Tag'in savdosi bor. ha, Qirg'izistonning Qorabayir otlari. Bemalol kelib, tekshirib, ko'rib, yildamligini ko'rib olaversin. Aytdik-ku mana boshida gapimizni boshidan maqsad hammamiz foydalanish. Olgan odam ham olib boqadimi, sotadimi, foydalansin, qilib beraveramiz. Jasur ekanligi bor, ko'z tegmasin. Qorami? Ha, film tugadi do'stlar.